Eronda shu hafta jamhur raislikka saylov o'tkaziladi. Nomzodlardan kimning imkoni ko'proq va ayol nomzod jamhur rais bo'la oladimi? BBC ko'zgu barnomasi tahlili bugun ana shu haqda. Eron jamhur raisi Ibrohim Raisi o'tgan oy tikuchar halokati oqibatida vafot etganidan so'ng shu hafta juma kuni erta saylov o'tkazilishi kutilmoqda. Eronning nigohbonlar kengashi saylov uchun 6 nomzodni o'tgan hafta tasdiqladi. Ularning deyarli hammasi Ayatolloh Ali Xomeneyiga yaqin bo'lgan qattiqqo'l islomchi siyosatchilardir. Bu nomzodlar saylovda qatnashish istagini bildirgan 80 siyosatchi orasidan tanlab olingan. Ko'rinishcha, kengash Ibrohim Raisidan so'ng qudrat qattiqqo'l siyosatchi qo'lida qolishini ta'minlash maqsadida aynan ana shu nomzodlarni tasdiqlagan. Nomzodlar orasida Xavfsizlik kengashining sobiq kotibi Said Jalili, mamlakat oliy diniy rahbari Ayatolloh Xomeney eng ma'qul ko'rgan nomzod deya aytilmoqda. Eron parlamoni voizi Muhammad Boqir Qolibov ham yaxshi imkoniyatga ega bo'lgan nomzod sifatida ko'riladi. Va yana qolgan 3 nomzodlardan biri Tehron valisi Ali Rizo Zokoni, yana biri jamhur rais o'rinbosari Amir Husayn Qozizoda Hoshimiy va qattiqqo'l siyosatchi Mustafa Por Muhammadiy. Ular orasida Tabrizdan xalq vakili Masud Pizishkiyon nisbatan mutadil siyosatchi nomzoddir va qattiqqo'l siyosatchilarga qarshi bo'lganlar aynan unga ovoz berishlari kutilmoqda. Uning kelib chiqishi ozari va Eron ozarilari ham shuning uchun unga ovoz berishlari bashorat qilingan. Taniqli siyosatchilardan sobiq jamhur rais Mahmud Ahmadinajod esa nomzodlikka tasdiqlanmadi. Demak, hozirda Eron jamhur raisligi uchun kurash olib borish maqsadida bo'lgan 6 nomzodni bilamiz. Ammo ular orasida ayollar yo'q. Nima uchun? Bu qonunan taqiqlanganmi? Yoda boshqa sabablari bormi? Nomzodlar orasida 4 nafar ayol ham bo'lgani ba'zilarni hayratga solishi mumkin. Ammo ular tanlov jarayonidan o'ta olishmagan. Buning sabablari quyidagicha. Eronda hech qachon ayol jumhur rais bo'lmagan. Biroq ba'zi eronliklarning ta'kidlashicha, aslida bosh qonun ayollarga bu lavozimni egallashni taqiqlamaydi. Shuning uchun bir guruh ayollar bu jarayonga qarshi chiqishdi. Bosh qonunda rais jamhur rijol bo'lishi kerak deyiladi. Rijol arabcha so'z bo'lib, fors tilida ikki xil ma'noga ega. Ba'zi odamlar rijolni diniy va siyosiy erkak degan ma'noni anglatishini aytsalar, ayollar fors tilida rijol diniy va siyosiy shaxs ma'nosini anglatishi mumkin deb ta'kidlashadi. Ya'ni ayollar jumhur raislikka nomzod bo'la olishlari kerak degan ma'noni anglatadi. Joriy vaziyatga ilk bor qarshi chiqqan ayol Azam Toligoni edi. U parlament a'zosi bo'lgan va 1997-yilda jumhur raislikka o'z nomzodini ilgari surgan. Shundan so'ng 2005 va 2017-yilda ham saylovda ishtirok etishga urinib ko'rgan. 2017-yilda u nomzodlarni qayd qilish markaziga yurish uchun markaziy uskuna bilan kelib, yangiliklarga tushgandi. 2 yildan so'ng u vafot etdi. Undan keyin yana boshqa ayollar ham jumhur raislikka nomzodlarni qo'yishga harakat qilishdi. Ulardan biri Zahro Shojay. 2021-yilda u maqsadi jumhur raislikka nomzod bo'lish emas, balki nigohbonlar kengashi rijol erkak ma'nosini anglatishini oshkora e'lon qilishiga erishishdir deb aytgandi. 2021-yilgi jumhur raislikka saylov uchun 2 kampaniya olib borilgan, ammo birorta ham ayol saylanmagan. Bu galgi saylovga 4 ayol nomzodini qo'ygandi. Zuhra Elahin, Hamida Zarabadi, Hojar Chinarani, Rafat Bayat. Ammo ularni yana nigohbonlar kengashi tasdiqlamadi. Shuning uchun ular saylovda qatnashishmaydi. Maryam Ibrohimovard 2017-yilda o'z nomzodini ilgari surgandi. Uning fikricha, islomiy tuzum ayollarning jamhur raislikka nomzodini hech qachon qabul qilmaydi va qonuniy asosda rijol atamasini mavhumligicha qoldiradi.
2024 yil may oyida Nigohbonlar kengashi vakili asosiy qonun bu jinsga taalluqli emas, shuning uchun shartlarga javob beradigan har bir inson ro'yxatdan o'tishi mumkin. Qolgani Nigohbonlar kengashiga bog'liq degandi. Shunday qilib ko'rinishicha ayollar nomzodini qo'ya olmasligiga qonuniy asos yo'q. Ammo Nigohbonlar kengashi ularni jarayondan chiqarib kelmoqda. Kengash a'zolari to'g'ridan-to'g'ri va bilvosita oliy diniy rahbar Oyatulloh Xomaniy tomonidan tayinlanadi. Demak, nazorat uning qo'lida. Kengash va Oyatulloh ayol nomzodlarni tasdiqlay boshlamasa yoki biror tubdan o'zgarish ro'y bermasa, yaqin orada Eronda ayollar ro'y berish varaqasidagi nomzodlar orasida bo'lmaydigan ko'rinadi. Demak, yaqin kelajakda Eron ayol jamhur raisi bo'lishi ehtimoli deyarli yo'q. Ayni vaqtda Eron oxirgi yillarda anchayin keng miqyosli va jiddiy noroziliklarni boshdan kechirdi. Joriy nomzodlarning deyarli hammasi diniy rahbariyatga yaqin siyosatchilar ekan, saylovchilarning biron o'zgarishlarga umidlari bormi? Ushbu saylovda BBC Fors xizmatidan Boron Abbasi javob beradi. Bir necha hafta oldin tikuvchar halokatida vafot etgan sobiq jamhur rais Ibrohim Raisi oliy diniy rahbar va nigohbonlar kengashiga mutlaqo sodiq bo'lgan. Rahbar Oyatulloh Ali Xomanay barqarorlik va davomiylik manzarasini ko'rish istagini ta'kidlagan. Buning uchun esa unga sodiq bo'lganlarning tubdan turib qonunchilikka ta'sir qilishlaridan ko'ra tepada kuchni jipslashtirishni istayotgan ko'rinadi. Bu ko'plab eronliklarga, ayniqsa qayta-qayta ko'chaga chiqib namoyish qilgan yoshlarga manzur bo'lmayapti. Ular bu tuzumga norozilik bildirishadi. Jiddiy o'zgarishlarni talab qilib, rejimni o'zgarishini so'rashyapti. Ular o'z jonlarini xavf ostiga qo'yib, qamoqqa olinishlari mumkin. Ovozlarini eshitishni xohlayotgan bir paytda tuzum ularga nisbatan shafqatsiz kuch ishlatgan. Ular saylovlarni soxta deb atashmoqda. Ular saylovlarda ishtirok etmasliklarini aytishadi. Ammo har doim tuzumga sodiq bo'lgan bir guruh mardum bo'lib, ular kimning nomzodi qo'yilishidan qat'iy nazar har qanday saylovlarda ishtirok etishadi. Ba'zilar ham joriy hukumat o'zgarishlar olib kelishi mumkinligiga ishonishadi. Shunday saylovchilarning ham saylovlarda qatnashish ehtimoli bor. Boron Abbosining ilova qilib aytishicha, nomzodlar orasida bir nafar mo'tadil nomzod bo'lsa ham, uning g'alaba qozonishi yoki tub o'zgarishlar yuz berishi ehtimoli juda kam. It is very unlikely. Bu ehtimoldan xoli emas. Bu safargisi o'tgan saylovlardan farq qilib, Eron rejimi bir islohotchi nomzodga imkon berdi. Oldingi saylovlarda faqat muhofazakor, qattiqqo'l nomzodlarga ruxsat berilgan edi. Bu safar esa ko'plab nomzodlarning tasdiqlanmagani kuzatilayotgan bir payt islohotchi Masud Pezeshkiyanning nomzodini qo'yishga ruxsat berilgan. Sobiq sog'liqni saqlash vaziri bir necha yillardan beri parlament namoyandasi. U Erondagi Ozarbayjon ozchiligining a'zosi. Uning nomzodi qo'yilgani ko'pchilikni hayratga soldi. Ba'zilar fikricha, rejim qonuniy inqirozga duch kelayotgani uchun ayniqsa Mahsa Aminining hibsda vafot etganidan so'ng ommaviy norozilik namoyishlari ortidan Pezeshkiyan ba'zi saylovchilarning saylovlarda qatnashib ovoz berishlari uchun tasdiqlangan. Rejim uning saylanmasligiga ishongani uchun uning nomzodini tasdiqlagan deb o'ylaydigan mardumlar ham bor. Ammo boshqalar bunga shubha bilan qarab, agar u g'alaba qozonsa, Eron rejimi uning hech qanday o'zgarishlarni amalga oshirmasligiga ishonchi komil. BBC O'zbekning ko'zgu dasturida Eron jamhur raislik saylovlari haqidagi tahlilimiz edi.